Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimiz ijtimoiy iqtisodiy hayotiga doir muhim loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Ma'lumki, davlatimiz rahbarining 2021 yil 23 iyundagi qaroriga muvofiq yangi O'zbekiston universiteti tashkil etilgan edi. Qarorda mazkur universitet uchun yer ajratish xorijiy mutaxassislarni jalb etgan holda zamonaviy o'quv kampusi loyihasi ishlab chiqish va qurish vazifasi belgilangan. Taqdimotda dastlab ushbu loyiha ko'rib chiqildi. Universitet uchun poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumani Do'rmon yo'li ko'chasi bo'yida 30 gektar yer ajratilgan. Majmua loyihasi Turkiyaning Outdoor Factory kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlab chiqildi. Unga ko'ra, bu yerda 5ta fakultet uchun o'quv binolari, ma'muriyat, o'qituvchilar va talabalar uchun yotoqxonalar, oshxona, kutubxona, laboratoriya, sport saroyi va stadion barpo etiladi. Hozir bu hududda prezident maktabi bor. Kelgusida prezident ta'lim muassasalari agentligi ham shu yerda joylashadi. Shu tariqa hudud ta'limga ixtisoslashgan yaxlit majmua bo'ladi. Taqdimotda Pop Namangan avtomobil yo'lini rekonstruksiya qilish loyihalari ham muhokama qilindi. Taqdimot haqida batafsil keyingi dasturlarimizda ma'lumot beramiz.